Assalomu alaykum, hurmatli Chorva House obunachilari. Do'stlar, bugungi sana 5-dekabr, haftani juma kuni. Saidul Ayyom juma muborak bo'lsin. Toshkent viloyati, Qibray tumani, Sho'romol bozori yonida Husniddin ukamizning fermasi. Assalomu alaykum, assalomu Assalomu alaykum hammaga, xalqimizga, xudo xohlasa. Odil aka, Labbay. yangi partiya mollarimiz kelgan. Shularni chiroyli qilib, kech bo'lsa ham xalqimizga yetkazaylik deb hozir yaqinda keldi aka. Nech puldan nech pulgacha? Harakatdamiz. Asosiy molimiz bor, mashhurada bir отдельно, bu boshqa tema. Buni boshqatdan hozir ko'rsatamiz. Asosiy molimiz aka, 17 milliondan boshlab 23 milliongacha molimiz bor. Общий soni 400 bosh aka, 3 ta kam. To'g'risini aytgan yaxshi. Xudo xohlasa, hammasini hozir imkon qadar narxlar bilan, Yo'q, anaqalar siz bilan ayting, chiroyli qilib nima chiqarib nima beramiz. bor assortimentda? Angus bor aka, Avlekol bor, Gereford bor, Mickey Mouse, hammasidan bor xullas. Limuzinchalari ham bor ichida. Ko'rishadi, hammasini ko'rsatib beramiz aka. Mana Xudo do'stlar. xohlasa. Nariyoqda Greenford Semental, bu tarafda Avlikol, Angus, mana bu yoqda Mana. gigantlardan boshlaymiz. Bitta aylantirib yurg'izing. Odil aka. Voy. Bu yerda Angus, Gereford, Avlekol, hammasi shu Yevropa. Bular, Odil aka. Bular? Ha. Voy, mashalloh. Rossiya, Mana. Qozog'iston emas aka. Har doim olib kelayotgan Anguslarimiz bor edi-yu. Shulardan aka. Onalari Amerika davlatidan kelgan. Haqiqiy племя. Aka, yomon kattalari lekin. Oldi bori salkam 600 kilodan kelgan ko'pi. Ko'p, ha? Ha. Eng kami aka 400 kilo shunaqalik mollar. Ichida bitta kichkintoyi bor, u отдельно, uni ko'rsatib beramiz. U ham 350 Haqiqiy talik. originalini haqiqatdan ham 1 tondan ustida chiqaraman, man boqaman degan akalarimiz bo'lsa, 3 oy, 4 oy yetaklasangiz, zo'r вес olasiz. Aka, Voy. keyin borib hozir video qilamiz-u. Ertalab keyin yorug'da yana bitta chiroyli video qilib beramiz, xudo xohlasa. Bu просто hozir qorong'ida bo'lsa ham xalqimizga tezroq yetkazib, ko'rsatib beraylik. Oladigan odamlar ertalabdan kelaversin, ish boshlaymiz. Shuning uchun olinayotgan video. Bular Yevropa, haqiqiy Amerika. Odil aka, Ha. imkon qadar hozir mana shu yerda turib olsangiz, bir o'tkazib beraman sizga mollarni bir-birlab. Lekin bu yerdan orqasi puch, unaqasi, bunaqasi yo'q, hammasi sifatli. Mana aka. Soni 50 ta. Soni 50 bosh. Ha. Mana bunaqa avlikollar qarang aka. Nima deydi bu? Tilla rang. Boqsa boru, tonnadan o'tadiganlari aka. Mana qarang tikkaligini, toza Aberdeen. Original. Lekin Umuman buni chatish kunduz patish kuni olish yo'q. kerak ekanda, ertalabki. Ertalab ham olamiz aka. Endi hozir imkon qadar. Changitor, mana. Bezbetlar qarang. Mana qizil вообще boshqacha, mana qarang. Jingalakligini qarang buni. Cho. Jingalak jingalak bo'lib ketgan. Mana Gereford qarang. Aka, bunaqasini Mana. topish qiyin. Bular aka gigantlar, xudo xohlasa. O'rtoqlar, xudo xohlasa, inshaalloh ertaga Alloh nasib qilsa, ertalabki ham qo'yib beramiz. Ha, hozir narxi bilan qisqacharoq video qilib, imkon Xo'p, qadar narxlar nech puldan nech ko'rsatib beramiz. pulgacha? Odil aka, 32 milliondan oldi 45 million emas. 42 milliongacha aka. Mollarni bir ko'rsatib beravering. Mollar ham puliga yarasha mollar. Hozir 42 million pul ham kichkina ko'rinmaydi-yu, lekin mol ham kichkina emas-da aka. Mana bularni qarang. Odil aka, Labbay. keyin borib bir joyga olaman degan odamlar, bilasiz, bu partiyadan videoga chiqmay rosa ko'p sotilyapti-da, kelyapti, ketyapti. Videoga ham chiqara olmayapmiz. Bu bugun nasib qilgan ekan, xudo xohlasa videoga chiqarishlar aka. Mana olgan odamlar maza qilib baraka topib, anaqa qilishsa bo'ldi. Nariga ana qilaylik, maydalariga o'taylik, ketdik. Hop. Odil aka, Labbay. buni bori ertalab chiroyli ko'rsatib beraylik. Qarang, narxi 32 milliondan 42 milliongacha. 600 kilo, salkam 600 kilolik moldan buni 10-15 ta bor buni ichida. Оптом oladigan odamga juda arzon narx. Оптом iga 500 kilodan kam emas mollar, Odil aka. Ustida chiqsa chiqadi, kam chiqmaydi. Оптом olgan odamga 36,5 milliondan O'zbekiston bo'ylab доставка qilib Ajab. beramiz aka. Ya, bu siz bilan o'ynashmoqchi. Keling, mana bularni ham qisqacha ko'rsatib beraveramiz. Ketdik. Bu yerda bor aka, Semental, Avlekol, gibridlar bor. Angusga Avlekolni qo'shganda anaqa ko'k mol bo'lib chiqargan. Ko'k, a? Bunaqasi ham bor, lekin kalla hammasi Angus. To'rtburchak. 5 tami olsang ko'm ko'k bir xili bor. Soni 400 ta. 400 ta. Aka, bu qo'ramizda boru, 18 milliondan ham mol qilib bera olaman. Oldini kelishadi 23 million. Tanlab olishadi. 3 dona mana bunaqa kattalari borda, yoki qarang mana. Oldini nechi pul? Nechi pul oldini? 23 milliongacha 3 dona mana bunaqa yirigi bor. Aka, 1,25 bo'yli 26 milliondan aka. Oldi 3 dona. Qolgani 23 gacha aka. Mana buni qarang. Mana orqalarini qarang. Hammasi пачка mollar. Hozir yaqinda kelib tushdi. Lekin zo'r ketdi bu gala. Ha, Odil aka, keyin bu qo'rani aytib o'tamiz. Оптом olishsa O'zbekiston bo'ylab 21,5 milliondan hammasi, hani kattasi-yu kichkinasi 21,5 milliondan qilib bera olaman aka. Nima bu, bonus bo'lib ketyaptimi? Aka, maza qilsin odamlar. Arzon kelgan narsa arzon ketadi. Keling aka, bu yoqlarni ham olaveramiz. Aha, uchtasini aytdilar, uchta bor dedilar. U boshqacha narx bo'ladi. Mana. Mana bu qarang. Bu yerda endi Hereford, Mickey Mouse gibridlar bor aka. Ertaga kelishsa Odil aka, Aka, bular nech bilan nech pulgacha, xudo xohlasa, Husnda? Xo'p, aka, bular boru, mana shu qo'ramizni 20 million so'mdan kelishadi, oldini 20,5 millionga tanlab olishadi. Buni ha? Narxlarni boru taqab-taqab aytyapman aka. Ozgina yo'liga xayrni qilib bera olaman. Dangalni gapirgan yaxshida. Endi aka, mayda-maydalarimiz ham bor. Puli yengilda. Ularni ham olib ko'rsatib beraveramiz. Hozir bu oqbosh Hereford, Mickey Mouse'larni kattaroqlari. Endi hozir средний si bor. Yuring, uni ham Narxini ko'rsatamiz. Nechi pul qo'yib beramiz bilan? Bu narxi aka 20 milliondan oldini kelishadi. Mana bu qora bor-ku, mana shuni eslab qolishsin, bu buyoniki boyagani 3 ta bor deganim bittasi. Qora Mickey Mouse 26 deganim. 22,5 milliondan eng zo'rini olib chiqib ketaverishadi aka. Bu qo'rada, Ha. lekin moli zo'r kiribdi. Aka, Molinga mollar gap. Vashim sifatli. Xudo xohlasa hozir anu ichkaridagi средний larni ham ko'ring, ular bundan ham zo'r. To'xtatmaymiz, ketamiz. Hamma ishlayapti. Mani aybim bo'ldi, kech keldim. O'tkazib yuboringlar bizani. Azizbek, Azizbek. Odil aka, mana. Voy, otasiga rahmat. Ha, qarang. Mollarni qarang. Bu fermaga sig'madi dash. Bu yerda aka orqalarda yotganlari ham bor. Endi hozir просто qo'ralarni ko'rsatib beryapmiz. Ertaga kelishganda mana shu qo'ra mana shunaqa narx, narigi qo'ra mana bunaqa narx. O'shaning uchun aka. Mana bu yerda yotishibdi. Bu qo'ramiz aka. 19 million kami. Eng zo'rini kelishadi, ichidan o'zligi tanlab olib ketishadi aka. Yoqqanini olishadi 21 million. 21 23 million. Million degan narx yo'q aka. Eng arzonini-chi? Eng arzoni bu yoqda, uni ham ko'rsatib beramiz. Uni aka. ham, ha? Ha. Bu qo'ra nechi puldan nechi pulgacha shunda? 19 milliondan 21 milliongacha aka. Bu Bir qo'rani. joyga nechi pul qo'yamiz? Bir joyga bo'ladigan bo'lsa bor 20 milliondan O'zbekiston bo'ylab ketadi aka. Ketaveradi. Ha. Qarang. Bunaqasi bor aka, solishtirib ko'rishsin, menimcha qiyin. Qo'ldan kelgancha arzon qilib beramiz. Shuga aka arzon kelgan. Tekin qo'yardinglar. Cha. Hop, ha. Mana, Odil aka, labbay. 19 milliondan 23 milliongacha. Buni ichidan yiriklari bor. 23 million eng oldi, eng kami 19 million bu qo'rada. Bir joygacha aka, bir joyga nima deymiz? Bir joyga. Bularni qanaqa agar bir qo'yamiz? joyga bo'ladigan bo'lsa aka, 21 milliondan O'zbekiston bo'ylab ketaveradi. Endi bir 15 dan 20 ta 17 milliondan 18, 18,5 gacha bo'lgani ham bor. O'zi eng arzoni shunda nechi pul aylanyapti sizda? 17 million aka. 17 milliondan, ha? O'rtoqlar, Ertalab lekin xudo sifati xohlasa zo'r. Vaqtliroq chiroyli qilib yana video chiqarib berishga anaqa qilamiz, xudo xohlasa. Ertaga birinchi siz o'zingizdan boshlaymiz. Xudo xohlasa aka. O'zi bugun ham birinchi boshlashingiz kerak edi. Ya bu Mayli. Odil aka, labbay. Bu endi oxirgi qo'ramizda. Bu yerda ham hozir 20 dan 25 dan bilmayman nechta ajratishdi. 18,5 million oldi. Oldi. Kattalar qarang. Qatta bor aka? 18,5 million oldi. Kami 17 million. Kami 17. Ha. Lekin ertaga ertalab xudo xohlasa sizlar yo'liga chiqib kelaverasizlar. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Duch kelib qolsak, to'g'ri kelib qolsak, videoga tushib ketaverasizlar o'zinglar ham. Narxlar yoqqan bo'lsa aka, Toshkent bo'ylab ikkita molga доставка miz bor. Bu yoq O'zbekiston bo'ylab 4 ta, 5 ta olsa qilib beraveramiz aka. Biza xizmatdamiz. Ertalab aloqaga chiqib kelaversin. Telegramdan lakasida yozsa tashlab beramiz aka. Ketaveradi. Ha, azonda kelaversa yana biz ham ertalab video xudo xohlasa chiroyli chiqarib beramiz. Xudo xohlasa. Hammaga rahmat.